Ati nima edi? Rafina. Rafinabek. Chagini o'pib oldimi? Qanaqa? Yama? Bo'lmadi. Bo'lmadi. Maktabda bolalar nima qila olmay qoldim. Mana o'yinchi. Mana. Chaman, turish ham уже mana go'zal. Ha, qilinglar. I, sizlar 5 marta El Klassikoda подряd yutgansizlar, ha? Biz bir marta endi omadimiz chopib oldi. Menga qara, o'zingni tushiraylikmi, o'ynaysanmi? Men qara, yama. Bitta haligi o'yin yo'qmi haligi, bunaqalar yo'qmi? Yo'qmi? Mana ukalar, sekin u nari betga o'tib avtobus chiqib sekin nima qilib siyg'ana olasan. 2 kilo o'zimni. Aynan ne o'zimni, vashshayim meni. Sog'lasizlar. Barsachilar. Alabay. ¿Y qué fue? No hiciste nada.